Orzu dilda yuribdi, garchi hozir yetmasmiz, Xudo ko'rib turibdi, shunday o'tib ketmasmiz. Yuzingizni burvarmang, boyvachchalik qilvormang, holimizdan kulvormang, shunday o'tib ketmasmiz. Biz piyoda, siz otda, biz g'amda, siz rohatda, nelar bo'lmas hayotda, shunday o'tib ketmasmiz. Axirga botgan akam, kibrdan totgan akam, qo'lini tortgan akam, shunday o'tib ketmasmiz. Mana hozir patolog ustalari astoydil qilyapti mana. Yangi eng trenddagi usta mana shu eng oxirgi modeldagi ranglarni chiqarib qilyapti. Ustalar qo'l dard ko'rmasin. Hammasi yaxshi bo'lyapti. Ishlarimiz. Mana shunday qilib, mana baqayam bir qarab qo'ying usta. Mana shu eng katta главный ustamiz o'sha. Yaqinda bir jo'natib qo'ying.